Men yaxshi ko'rasiz-a, to'g'rimi, begim? Ha. Mendan boshqasini yaxshi ko'rmaysiz-a? Yaxshi ko'raman bittasini, juda ham yaxshi ko'raman. Voy, bu nima deganingiz? Mendan ham kuchliroq sevasizmi? Ha, ancha kuchliroq. Kim ekan u baxtli-a? Shunchalik chiroylimi? Ha, juda ham go'zal. Men uchun dunyodagi hammadan go'zal inson. Sen ularni oldida musan. Hoy, kimni sevasiz shunchalik, a? Dunyodagi yagona farishtam, mehribonim, jannatim, onajonim u inson. Men onajonimni hammadan ko'proq yaxshi ko'raman, hammadan ko'proq sevaman. Sen yelkamda bo'lsang, ular boshimda bo'ladilar. Kidirga? Qo'rqib ketdim. Ilohim, mag'rur boshingizda bir umr tursinlar. Menga yelkangizdagi joy yetadi. Jinnivoyamman. Likey.